Inson kasbni pul topish maqsadida emas, o'ziga shu ishni qilish yoqqanligi uchun tanlashi kerak aslida. Ammo muhtojlik yoki odam ehtiyojining oshishi uni ko'proq pul topishga undaydi. Shunday, ya'ni ko'p haq to'lanadigan va mashaqqatli o'ziga xos kasblar hozirgi videorolik orqali sizning diqqat markazingizda. Demak, birinchi, jinoyat joyini tozalovchi. Ushbu kasb yer yuzidagi eng jirkanch va shuning bilan birga mashaqqatli kasb hisoblanadi. Mazkur kasb egalari Yevropa va Amerika Qo'shma Shtatlarida yiliga 90 ming AQSh dollari miqdorida maosh olishadi. Ular jinoyat sodir bo'lgan joyni xuddi hech nima bo'lmagandek qilib tozalab, xohishga qarab avvalgi ko'rinishiga ham keltira olishadi. Ammo bu kasb egalaridan shuncha pulni olishdan oldin o'ta jirkanch xonalarni tozalash talab qilinadi. Ikkinchi, balzamlovchi. Bu kasb hozir aytganimizdan ham dahshatli va bu sohada ishlaydiganlar faqat va faqat o'liklar bilan ishlashadi. Ya'ni balzamlovchilar o'lik xonalarda faoliyat olib borishadi. Ular murdalarni badaniga maxsus balzam surtib, ularni yuz-ko'zlariga xuddi tiriklarni yuzlariga oro berganday oro berishadi. Mazkur ish uchun 95 ming AQSh dollari miqdorida maosh to'lanadi. Buning uchun esa tuni bilan murdalarni kosmetika yordamida chiroyli qilsa bo'lgani. Yana bir shunday kasb bu juda kulguli va nomi ham o'ziga xos darajada jirkanchdir. Diqqat qiling, peshob yig'uvchi. Bunday ish faqat maxsus qo'rxonalarda tashkil etilgan bo'lib, mazkur kasb egalari qizil kitobga kirgan jonivorlarni peshobini yig'ishadi va undan shu jonivorlar harakatlanadigan hududni belgilashda foydalanishadi. Bu ushbu jonivorlarni brakonyerlardan saqlashda katta yordam beradi. Peshob yig'uvchilar yiliga 100 ming AQSh dollari miqdorida maosh olishadi. Buning uchun esa ular jonivorlarni qachon va qayerda hojatini chiqarishini bilishi va uni darhol qo'lga kiritishi kerak xolos.